Suv tekin narxda 4 xonali xonadon sotuvga qo'yildi. Narx 72 metr kvadratli hayhotli xonadonimizni balkon hamda tapchanlari ham bor. Aynan shu uyga tegishli yarim sotikli yeri ham bor. Yana eng plyus tarafidan bittasi, o'z shaxsiy garajga ega ushbu xonadonimiz juda ham qulay lokatsiyada joylashgan. Bog'cha, maktab, magazin, aptekalar juda yaqin masofada. Отопления lari bor. Qishda issiqqina, yozda muzdekkina shaboda esib turadi. Xonalari keng va yorug'. Toshkent shahriga atigi 6 kilometr masofada joylashgan ushbu uyimiz qo'shnilar ahil, tinch mahallada joylashgan. Gaz, свет, suv, отопление, kanalizatsiya, internetlardan umuman muammo yo'q. Asosiy katta yo'lga atigi 300 metr tashkil etadi. Transport qatnovlaridan ham muammo yo'q. Eshik romlar, remontlari oppoqqina, kirib yashashga tayyor holatda. Podъезд, дом lari абсолютно капитальный remont qilingan. Tomlari yaxshi tunukalar bilan yopilgan. Suv trubalari ham yaqindagina yangilangan. Shoshiling, tezda egalari bilan bog'laning. Narx-navosini uyi tepasida 5 tashlab baraka qilsangiz, kelishtirib chiroyli narx qilib berishadi. Bunaqa narxda 4 xonali chiroyli xonadon topishingiz amri mahol. Shoshiling. Boshqa silib ketmasdan oldin ulguring. Sizni ham sotiladigan uy joylaringiz bo'lsa, izoh qismida bemalol, bexijolat yozib qoldiring.